Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Mana birinchi столба ni turg'izyapmiz. Xudo xohlasa boshladik. Joyiga qatirishdi. Mana birinchi столба mizni qo'yishyapti joyiga. Mana Toshkentdan Surat aka ham kelganlar mana. Ha, ketdik, ketdik, ha. Ketdik. Hamma mana qilinglar. Qoching, qoching. Ketib qolmasin. Yoki 10 metr hazilmas ekanmi? Hazil emas bu.